music.uz taqdim etadi. Century Seiko makes you other if you hear in our guest. Friendly people, you so never greatest ball of you got a test. Woo! Ancient music like a magic will stay forever in your heart. Yeah. If you see the man with hand on the chest, say hello Uzbekistan, Eastern fairy tale. Hello Uzbekistan, my proud Shuzlardan boshlanadi kalom. Men bilan quvonadi butun jahon. Bugun bayram butun O'zbekiston. Bu yorug' kunda shodlanadi. Madaniyatimiz, sudumlarimiz, tariximizga nazar solinadi. Sevimli qadrdon tambur ovozi. Betta qurqadim dutorim sosi. Sadosi asrlar ila tarala. Butun olamda bebaho sanala. Quyoshli diyorim mana podiylarim. Jozibador turli taomlarim. Ko'rdingki osh ko'tarma bosh. Hamisha soda do'stona o'zbek. O'ziga xon va o'ziga bek. O'zbekiston. Music.uz birinchi musiqa. Hello Uzbekistan.